Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram azizlar, Alloh haq azza va jalla sizlar bilan yana bir karra suhbatlashishlikka musharraf qilib turganligi uchun Allohga hamd va sanolar aytamiz. Oilalarimiz tinch, xonadonlarimiz obod, farzandlarimiz rushdi hidoyatlik bo'lishini Allohdan so'rab, bugun siz azizlar bilan hammamiz uchun yoqimli bo'lgan, yuzimizga beixtiyor tabassum olib keladigan, qalbimizga xursandchilik va surur olib keladigan, qalbimizning mevasi bo'lgan, ko'zimizning qorasi bo'lgan farzandlar haqida gaplashamiz. Ha azizlar, farzand qalbning mevasi. Farzand ko'zimizning quvonchi. Farzand bu xonadonimizning nuridir. Kimning uyida bolasi bo'lsa, bu uyda quvonch bor. Albatta farzand ko'rishlikda hammamiz orzu qilamiz. Alloh hamma xonadonda ilohim chaqaloqni ovozini eshitishlikni nasib qildirsin. Chunki yangi oila borki, uyida chaqaloq bo'lishligini, go'dak bo'lishligini orzu qiladi. Go'dakni yig'isi ham o'zgacha ekan azizlar. Go'dak yig'laganda go'yoki ota-ona uxlamayapti, ona uxlamayapti deymiz-u, lekin o'sha bolaning yig'lashi ota-ona uchun go'yoki bir tasbih ekan. Ular uchun savob bo'lar ekan uyqusini kechib bolaga qarashlik. Albatta bu katta farog'at. Uyda bola bo'lishligi hammani uyiga quvonch olib keladi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bolani nihoyatda yaxshi ko'rganlar. Farzandlarni shu qadar yaxshi ko'rganlar. Nabiralarni yaxshi ko'rganlar. Hatto Imom Hasan, Imom Husayn radhiyallohu anhumolarni bag'rlariga bosib, hidab turib, bular jannat rayhonlaridir deb qo'yardilar. Siz azizim, go'dakni hidlaganmisiz? Go'dakni qo'lingizga olib hidlang-da, jannat hidi ufurib turadi. Go'dakning hididaqa muattar hid dunyoda yo'q. Go'dakni qo'lga olganda har qanday qahri qattiq insonda ham beixtiyor yuziga tabassum yuguradi. Uyimizda go'dakni bo'lishligi, uyimizda farzandlarimiz bo'lishligi, ularning atrofimizda yugurib yelishligi bu xonadonimizning fayzi barakotidir. Shunday ekan, hamma ham farzand ko'rishni orzu qiladi. Hamma ham farzandni yaxshi ko'radi. Bu Allohning bergan ne'mati. Ehtimol bobomiz Odam alayhisalom bilan momo Havo onamizni farzandga bo'lgan muhabbat irsiyati bizga ham meros bo'lib qolgan bo'lsa ajab emas. Farzandga shu qadar muhabbatli bo'lib ketamizki, hamma narsadan ustun qo'yamiz. Bu tabiiy narsa ekan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam hatto bir kuni xutbada turib ma'viza qilayotgandilar. Bir payt orqadan nabiralari Imom Hasan, Imom Husayn radhiyallohu anhumolar qizil ko'ylaklarni kiyib olgan kichkina bolalar yiqilib turib, turtinib odamlar orasidan o'ta boshladi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam suhbatlarini to'xtatib, tushib, haligilarni olib, ikkalalarini quchoqlariga qo'yib, keyin ma'vizasini qildilar. Va bular fitnada dedilar. Ya'ni hamma narsadan to'sadi. Shu farzandlar uchun hayot qiziqligini bizga ko'rsatib qo'ydilar. Farzandni yaxshi ko'rishligini aytib qo'ydilar. Ularni hidlardilar, o'pardilar. Hattoki bir kuni o'tib ketayotganlarida Fatima onamizning uyidan nabiralaridan birlarini yig'lagan ovozi eshitilib qoldi. Payg'ambarimiz alayhisalom qizlarning eshiklarini taqillatib uyg'otib, bolaga qarashlikni buyurib, "Axir bularning yig'isi menga ozor berishini bilmaysizlarmi?" dedilar. Shunaqa yaxshi ko'rardilar. Bir kuni Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam namoz o'qiyotgandilar. Sajdada uzoq turib qoldilar. Juda ham uzoq turib qoldi. Avvalgilarga nisbatan ancha uzoq turdilar. Namozdan keyin sahobalar: "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, namozda, sajdada bu safar juda uzoq turdingiz" dedilar. Shunda Payg'ambarimiz alayhisalom: "Sajda qilib turuvdim, ustimga nabiralarim Imom Hasan, Imom Husaynlar minib oldi. Ular ustimdan tushishini kutib, men uzoqroq sajda qilib turdim" dedilar. Qarang-a, butun olamlarga rahmat bo'lib kelgan zotni ham ustiga chiqa oladigan bu ularning ko'zini quvonchi bo'lgan nabiralari edi. Va mana shular uchun yiqilib ketmasligini ehtiyotini qilib, hatto sajdada uzoqroq turibdilar. Demak, Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan bizga sunnat, muhabbat bu nabira-yu farzandlarni yaxshi ko'rish. Bir kuni bir sahoba Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam nabiralarni o'pib erkalayotganini ko'rib hayron bo'lib: "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, siz nabiralaringizni o'pib erkalatar ekansiz, bolalaringizni o'pasizmi?" "Men hech qachon bunday qilmayman" dedi.
Payg'ambarimiz alayhissalom unga qarab, "Seni qalbingdan Alloh rahmni sug'urib olib qo'ygan bo'lsa nima qilay?" dedilar. Rasulimiz alayhisolatu vasallam dunyodagi eng rahmdil zot edilar va bizlarga bolani yaxshi ko'rishlikka undardilar. Shuning uchun hammamiz tabiiy bolani yaxshi ko'ramiz. Ilohim hammamizni xonadonimizda farzand bardavom bo'lsin. Chunki farzandimiz bizlarni olamdan o'tib ketgandan keyin ham savob amalimizni yozib turadigan daftarni berkitmasdan turishlikka sababchi bo'lar ekan. Shunday ekan, bizni xalqimizda bir gap bor: "O'tganimdan keyin chirog'im o'chmasin" deydi. Asli bu gapni ma'nosida mana shu savob amalim yopilmasdan tursin degan ma'no bor. Shuning uchun orqamizdan solih, duo qiluvchi farzand qolishligini orzu qilamiz. Ammo azizlar, farzandni berguvchi Alloh ekan. Allohning bu qudrati oldida biz faqatgina Allohdan yaratishligini umid qilamiz va Alloh qudrati oldida ojizmiz. Alloh hammaga ham farzand bermasligi mumkin. Hamma ham ko'ngildagidek orzusiga erisha olmasligi mumkin azizlar. Lekin bu narsani Allohning imtihoni deb qabul qilish kerak. Farzand ko'rishlik ham bir imtihon. Chunki uni tarbiyasi, uni mas'uliyati bor. Farzand ko'rmaslik ham bir imtihon. Uni sabri, qanoati orqali imtihon. Shunday ekan, bu Allohning bizga beradigan lutfi inoyati, yaratishlik bu Allohning ishi deb bilmoqligimiz kerak. Lekin azizlar, ba'zan eshitib qolyapmiz. Diniy idoramizga ham kelyaptilar. Kelinlar yig'lab kelyapti. Tunov kuni bir qiz yig'lab keldi. Bechorani agar mubolag'a bilan aytadigan bo'lsam, ko'zlaridan yosh o'rniga qon oqar edi. Yuraklari ezilib yig'ladi. Yonida bir sheriga birga o'tiribdi. "Yig'lamang qizim, nima gap?" desam, 3 yil bo'ldi farzand ko'ra olmayman. Qaynonam bepusht ekansan deb haydab yubordi. Nima qilsam bo'ladi deyaptilar. Qizim, endigina 3 yil bo'libdi-ku axir. Qaynonangizga nasihat qilamiz, uyingizga qayting. Farzand berguvchi Alloh. Sizda nima ayb ekan? Ehtimol bir oz Alloh sizlarni sinayotgandir. Tabiblarga murojaat qilib ko'ring. Ba'zi bir to'siq sabablari bo'lsa, Alloh o'shini shifo qilib, orqasidan farzand ato qilar dedik. Kelin aytdiki, bormagan joyimiz, uchramagan tabibimiz, doktorimiz qolmadi. Hammalari soppa sog'sizlar, sabr qilinglar. Alloh inshaalloh sizlarga farzand ato qiladi deyapti. Lekin qaynonam bunga yo'l qo'ymayapti. Bugun esa kuyovim ham mana shunaqa holatga tushib oldi. Men go'yoki farzand tug'maydigan ayol deb o'ylayapti. Lekin ikkimiz ham salomatmiz dedi. Qarang, bu qanday zulm bo'ldi? Axir u qiz o'zidan o'zi bolani yasab ola olmaydi-ku. Alloh beradi-ku, nega zulm qilasiz? Allohdan so'rang, duo qiling. Men u qizimizga aytdim, qizim, Allohga umid qilib duo qilavering, Alloh beradi dedim. Lekin shundaylar borki azizlar, umuman farzand ko'rish imkoniyati yo'q. Bular ham kelyapti, ularda ham sabrga chaqiramiz. Va mana shunaqa farzand ko'ra olmayotganlarda noumidlikka tushmang, qizim deb aytayapmiz. Hech ham noumid bo'lmang. Allohdan umidingizni uzmang, so'rang, duo qiling. Musa alayhissalomning bir hikoyasi yodimga keldi. Musa alayhissalomda oldilariga bir ayol kelib, yig'lab turib iltimos qilgan ekanlar. "Ya Nabiyalloh, duo qiling, Alloh menga bir farzand ato qilsin." Musa alayhissalom duo qilgan ekanlar. "Robbim, mana shu ayolga bir farzand ato qilgin" deb. Lekin u qizga farzand bermadi. Alloh azza va jalla Musa alayhissalomga, "Ya Musa alayhissalom, bu ayolni taqdirida men aqim qilganman, bepusht qilganman. U bola ko'ra olmaydi" deb marhamat qildi. Musa alayhissalom hayron bo'libdilar va kelgan ayolga, "Qizim, men duo qilaman, ammo lekin sizga Alloh farzand bermas ekan, taqdiringizda shu yozilgan ekan" deb. Ayol yig'lab ketibdi. Oradan bir qancha muddatlar o'tib, yana o'sha ayol Musa alayhissalomning oldilariga keldi. "Ya Nabiyalloh, ey Allohning nabiyi, duo qiling, Alloh menga farzand ato qilsin" debdilar. Musa alayhissalom yana qo'llarini duoga ochib, yana Allohdan so'rabdi. "Robbim, mana shu zaifaga, shu ayolga bir farzand ato qilgin." Alloh aytibdi, "Ya Musa, axir bu ayolni senga aytdim-ku, taqdirida bola ko'rmaslik bitilgan. Men bu ayolni taqdirida bepush qilganman." Yana ayol noumid yig'lab ketibdi. Oradan yana bir muddat o'tib, yana ayol kelibdi, yana so'rabdi, "Ya Nabiyalloh, axir siz payg'ambarsiz, duolaringiz qabul bo'ladigan zot, duo qiling, Alloh menga farzand ato qilsin" debdi. Musa alayhissalom yana Allohga duo qilibdi, "Robbim,
mana shu ayolga bir farzand ato qilgin. Alloh, ya Musa, ey mening payg'ambarim, ey Musa alayhissalom, bu ayolni men bepusht qilganman taqdirda farzand berilmaydi. Bu gapni eshitib ayol zor yig'lab ketibdi. Oradan bir qancha muddat o'tib, Musa alayhissalomga o'sha ayol yo'liqibdi. Qarangki, qo'lida bir farzand bor ekan. Musa alayhissalom bu kimni farzandi deb so'rabdi. O'zimniki, Alloh menga shu farzandni ato qildi debdi xursand bo'lib ayol. Hayron bo'lgan Allohning rasuli Nabiyulloh Musa alayhissalom Allohga munojat qilibdi. Ya Robbim, axir bu ayolni sen bepusht qilganman taqdirida degan eding-ku, farzand ko'ribdi dedi. Shunda Alloh, ha, ey Musa alayhissalom, men bu ayolni taqdirida bepusht qilgan edim. Men har safar bu ayolni taqdirda bepusht qilganman desam, bu ayol mendan rahmatimni umid qilib duo qilaverdi. Oxiri mening rahmatim qudratimdan g'olib keldi va men bu ayolga farzand ato qildim degan ekan. Go'zal qizim, noumid bo'lmang. Allohning rahmatidan umid qiling. Allohdan so'rang, duo qiling. Alloh sizga farzand ato qiladi inshaalloh. Lekin ba'zan taqdir ekan. Kimgadir mana shu ne'mat ato qilmagan bo'lsa, buni Allohning taqdiri deb qabul qilmoq kerak. Axir hammaga ham bir xil ne'mat berilmaydi-ku. Bu dunyo imtihon-ku. Kimgadir chiroy, kimgadir qomat, kimgadir boylik, kimgadir kuch, qudrat, kimgadir salomatlik, kimgadir ilm va ma'rifat va hokazo ne'matlar beriladi. Kimgadir farzand beriladi, kimgadir berilmaydi. Kimgadir o'g'il beriladi, kimgadir qiz beriladi, kimgadir sog'ligini berilmaydi, nogiron qilinadi. Bu hammasi bir imtihon. Shuning uchun Allohning taqdiriga rozi bo'lishimiz kerak. Chunki biz iymon kalimalarini o'rganganimizda xayrihi va sharrihi minallohi taala deymiz. Yaxshilik ham, yomonlik ham Allohdan deb bilamiz. Shunday ekan Allohning taqdiriga rozi bo'ling. Ammo lekin muhtaram qaynonalar, muhtaram qaynotalar, aziz kuyov to'ralar, aslo bola ko'rmaganligi uchun kelinga zulm qilmang. Allohning taqdiri bilan urushmang. Alloh hammamizga insof, tavfiq, muhabbat, farzandlarga bo'lgan mehr oqibatimizni ziyoda qilsin.